Nafas olishingiz yaxshimi? Zo'r, xursand bo'ldim. Вообще boshqacha bo'libdi. Hali отеклari borda, mana bu joyida. Yumshoq bo'lib turibdi mana. Отекlar ketsa, burningiz uchi bundan ham kichkina bo'ladi. Lekin Yo, hozir ham вообще anaqa yeri ham o'zgargan, chiroyli bo'lib qolibdi. Ozgina ko'tarilgan, kaltalashgan, kichaytirilgan. Вот kulganda ham, kulingchi, burningiz uchi pastga tushmaydi и qanotlari ham ixchamlashtirilgan. Yo, вообще yo'q, rostdan chiroyli bo'lgan. Shuni onam bu yerda meni вообще zo'r. Sog' bo'ling. Nafas olishingiz yaxshimi? Zo'r, xursand bo'ldim. Siz xursand bo'lgansiz, biz ham xursandmiz. Вообще chiroyli chiqqan, meni ana shu yerga yoqdi.